Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun qo'ylarni zo'ridan, ana shunday tozalaridan keldi. Jonivor shuni qarang. Mashalloh. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hamma ma'lumotlar telefonda birma-bir beraveramiz. Jonivor, yur, odam ko'rganga yur. Hop, bugun sanalarimiz 2 yanvar 2026-yil 2 yanvar. Yangi yil hammamizga xayrli bo'lsin, barakatli bo'lsin. Manzil Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Bugunga 2 partiya puli yengil, ishonchli, 100% bo'g'oz, yaxshi sog'liqlarimizdan chiqaramiz. Xohlasa mehnatimizni qo'llab-quvvatlab bittadan like va podpiska tashlashni esdan chiqarmasalaring yaxshi bo'lardi. Qo'ylarni ko'ringlar, kommentariyaga ham o'z fikrlaringizni bildiraverasizlar. Agar qimmat bo'lsa qimmat deb yozinglar. Arzon bo'lsa arzon deb. Ammo iltimos negativ yozmanglar. Qimmat bo'lsa realni qimmat deveringlar. Mana shu qo'ylar. Ammo tushungan odam qimmat desinda, qimmat haqiqatan qimmat bo'lsa, tushungan odam qimmat deyaversin. Bemalol. Mana qo'ylar. Xo'p, bularning tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. 100% bo'g'oz. Mana xudo xohlasa 1 ni 2, 2 ni 4, 4 ni 8, 10 ni 20 qiladigan yaxshi qo'y. Inshaalloh hammamizga barakatli bo'lsin. Kimga mana havas qilganlar bittadan nasib qilsin deb like ni bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana qo'ylar. Xo'p, bular narxiga keladigan bo'lsak, bir joyga shunday olganga 6 800 000 so'mdan ketaveradi. Toza arashan, yaxshi qo'ylar. Hisorlar ham bor. Keyingi partiyalar oxirigacha, videomiz oxirigacha kuzatsalar. Xo'p, keyingi ona bola qo'ylarimiz bor. Yana 2 partiya qo'y chiqadi. Ona bola qo'y, hisori, arashan aralashlari bor. Puli yengillari. Ularning puli вообще bomba, вообще yengil. Mana shularni hozir qilganlar bormi? Telefon qiling, ishingiz bitadi. Xudo xohlasa 6 800 000 so'm juda chiroyli narx bo'ldi deb o'ylayman. 2 tish, 4 tish, bittami, ikkita 6 tishi bor. Qo'yni uzunligini qarang. Sifatini qarang qo'yni. $1000, $1,500 deb tashlayapti. Mana shu qo'ylar. Bizda unaqa emas. Xo'p, puli yengil 6 800 000 so'm. Keyingi partiyalarni ko'rsatamiz. Akalar, ikkinchi partiyamiz. Bular ham mana hammasi 100% bo'g'ozidan. Kish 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 jonivorlar, kish kish kish. Bular arashan, hisori aralash bular. O'ta arzon, pullari ham juda yengil. Ro'zg'orboq elitalaridan. Sog'liq qaranglar. Bitta yashanni zo'ri ham bor. Bularda qo'zisi ham bor, 2 tishi ham bor. Mana shu ham 2 tish. Qo'zi. 2 tish, 4 tish bular akalar. Bularda yosh kattasi yo'q. Qo'zi 2 tish, 4 tish. Hammasi bo'g'oz. Xohlasa jonivor qo'ylarni qarang kattaligini. Jonivor tug'aydi qo'yda yotibdi. 10 kunda tug'adi xudo xohlasa. Barcha ma'lumotlarni bemalol telefon qilib, telefonda so'rashlaring mumkin. Jonivorni qarang. Juda yirik suyagi buzuqlari bor. Bo'yi 80-85. 85 gacha bor bo'ylari. Mana shu qo'ylar bemalol 82-85. Uni qoralar bor 85. Ikkita yaxshi qoralar bor. Chiqaveradi. Mana jonivor, ko'ring. O'ta yosh narsada kelishgan, juda chiroyli. Hammasi yelin solib qo'ygan. Inshaalloh, akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Ular narxiga kelsak, akalar, mana yo'q, 6,5, 7 emas. Bir joyga 6 million so'mdan, доставка si ichida, доставка Samarqandgacha bepul. Доставка si ichida 6 million so'mdan ketaveradi narx. Mana, akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Barchangizni chorvalaringizga Alloh barakasini bersin. Nazaringiz olsin. Jonivor turishini qarang, turishini. Hisorini ham zo'rita. Xo'p, keyin bitta hisorini zo'r ena bola bolasi qo'chqor tinig'idan bor. Videoni oxirigacha kuzatinglar, xudo xohlasa sizlarga manzur keladi degan umiddaman. Akalar, bunga nima deysizlar, akalar? Hisorini danagini so'raganlar. Mana. Qo'chqorchaga nima deysizlar, qo'chqorchaga? Taniq toza hisori. Kindiga hali tushmagan mana. Onasi 4 tish. Onasini orqalari razrezlarini ko'ring. Jonivor. Mana, akalar. O'ta kelib tanag'idan. Jonivor. O'ta tekis narsada mana. Qo'chqorchani qarang, qo'chqorchani. Jonivor. Otasi ham tozasidan ekan, o'zi ham hisorini. O'tchi jonivor. Mana, akalar, qaranglar. Yorma tik dumba vashim kilasidan ekanda. Barakasini bersin. Jonivor juda chiroyli ekan o'zi ham. Razrezlarni qaranglar, kelganini buni. Inshaalloh, akalar, onasi 4 tish, bolasi qo'chqor. Xudo xohlasa 1 da 2, 2 ni 4, 4 8 qiladiganidan. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana jonivor. Buni narxi Samarqandgacha доставка si besplatni, narxi 9,5 million so'm. Bolasi naqd qo'chqor yonida, onasining tishi 4 tish. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. 9,5 million so'mga Samarqandgacha besplatni доставка da yetkazib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa telefon qilaveringlar. Bunaqa qo'chqorlarimiz ham bor. Keti uzilmaydi. Inshaalloh doim xizmatlaringdamiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, iltimos. Bittadan like, поделиться qilib qo'ysalaring, mehnatimizni qadrlab, Xudo xohlasa Alloh rozi bo'lsin, sizlardan xursandmiz.